Yana adresimizni tushuntirib o'tamiz. Hozir shu yerda Bag'at стоянка. Qozoq bozorning bu yoqda Bag'at стоянка. Bu yoqdan svetofordan kelavergandan keyin shu yerda o'zi bir darvoza bor, shu yerga taxta bozorga kiradigan darvoza. Shu yerdan kirgan yerdagi shu turgan taxtalarning hammasi shu Xushnud tog'amizniki. Bu yerning adresi shu taxtalar yine. Shu kirgan yeringizda shu yerda. Xudo xohlasa, Madam Karimov kanalidan ko'rdim deb kelsangizlar, shu yerda скидка si bor. Yana butun hamma taxtalari, hamma narsasi shu yerda ko'rinib turibdi yana. O'sha eshikdan kirgan yerda o'zi yana. Aha, kiygizma taxta. Qolgan 206 chiqadi. Pochta kiradi bir-birisine. Aha, чётко bu. Ava. Ańsatlaştırdık hozir Ah, ustalara. Dım zo'r bo'libdi lekin shu yeri. Materiali sasna. Ha, bo'lgan лак ursa bo'ldimi unga? Ava, o'zi tursamiz yechib. Ha, dim chiroyli bo'lib turibdi yana taxtalarimiz. Xudo xohlasa, siz nomimizdan kelsalar, kelishtirib beramiz. Ana aytganim nesiya savdosimiz ham bor. Bizlarga hech narsaga pasport emas kerakmaydi. Просто bir shu Yetmi qolgandan yetmagandan turib beramiz. Bir imorata norozilik bilan bo'lmaydi-ku. Ava. Kelishtirib, yoqdaylatib, chiroylatib beramiz xudo xohlasa klientlarga. Bo'ldi. Xushnud tog'am yonidan kelib, mana Ummat Karimov kanalidan ko'rib keldik desangizlar, o'zimning ham telefon nomerimni qo'yaman. Bemalol telefonlashaversa, bermay turibdi narsaga desangizlar, o'zim gaplashib beraman. Hammasini beradi. Beramiz. Xudo xohlasa, ozgina yetmaganini turib beradi, arzonroq beradi. Bemalol telefonlashib kelaverasizlar. Yana adreslarni tushuntirdim, adreslarni ko'rib qo'ysizlar. Bemalol kelaverasizlar. Assalomu alaykum, hurmatli YouTube tomoshabinlari. Endi ko'p talablaringizga binoan hozir taxta bozorga keldim. Hozir taxta bozorindamiz. Sizlarga shu taxtalarning baholarini bir qator tushuntirib, aytib o'tamiz hozir. Hozir shu yerda bir arzonchiroq, yaxshiroq bir Xushnud tog'am bor ekan. Shu Xushnud tog'amizning taxtalarini hozir baholarini bir qator ko'rsatib o'tamiz. Endi ko'pingiz shu taxta qidirib yurganlar bo'lsa, baholarni bilib qo'ysangizlar yaxshi bo'ladi. Endi hozir shu taxtani bir chetdan tushuntirib boshlaymiz. Xudo xohlasa. Доставка ni o'g'lamanglar ustalar. Yine 3 taxtadan boshlaymiz hozir. Bu taxtamiz nechaga nechalik taxta bu? Assalomu alaykum. Yaxshi. 14. Aha. Qaling'i 14lik. Bu yog'ining qalini 2 3. Ha, 2 Qurg'on taxta. Yana sifati. Ustidan ham ko'rsatsangiz. Aha. Puli Shunda 80 ming so'mdan. 80 ming so'mdan donasi 6 metrlik. Доставка si isimda 10 million o'tsa, ana bir yashik mix qo'shib beramiz. Ha, 10 milliondan o'tsa, Bir yashik mix ham qo'shib beramiz. Bir yashik mix ham qo'shib beramiz deydi. Yine Xushnud tog'amning taxtalari yine. Sifati yaxshi. Sifati. Material sasna. Ha, materiali sosna ekan. Ajoyib taxta ekan yine. 14lik, 14 ga 2,5 dedingizmi? 14 2 3 chiqadi. Ha, 2 3 ekan. Quri chiqadi deydi. Yine bir chetdan ko'rib boraveramiz. Bu yerda шипер стропила miz bor. Ha, bular yine шипер lik стропил larimiz bor ekan. Buni metrni aytib o'tdim. Buni uzunasi 6 metr, Ha, eni 14, qalingi 2 3 chiqadi. Qurg'andagi holati. aha, qurg'ondagi holati. Buni стропила miz Стропила miz. 11 chiqadi. Aha. Qalingi 3 1 chiqadi. Qalingi 3 1 chiqadi. Buni vaqtida 85 ham sotganmiz, 90 ham sotganmiz. Hozir endi шипер sezoni kelam uni bitta bahosini qaytdik. 80 ming so'mdan deymiz. Ustida kelishadigan bor. Доставка etamiz. Mana shu bir yashik mix, bir шипер materiali, bir yashik mix qo'shib beramiz. Доставка si ichida. Доставка si ichida 6 metr ahvollamang. 6 metr. Arkasida bir dona горбель yo'q. Ana sifatini ko'rib turibsiz. Ha, sifatlari ham ajoyib. Yine 14 bosib qo'yibdi ekan. Aya bolalar keldi hozir. Aha. Kiygizma taxtalarimiz bor. Kiygizma. Ha, bu kiygizma bu. Ha, 14likdan chiqqan. 14 dan chiqqan. 2.7 dan chiqqan. Hozir shu durishda qalingi 2.4, eni 13,5 ko'rsatadi. Ularni 82 ming so'mdan beramiz. 82 ming so'mdan доставка si ichida unga shu 10 million o'tsa bir yashik mix qo'shib beramiz. Keyin Yine shu konka taxtalarimiz. bizda стропила miz bor keyin. Bu ham шипер ki. Bu ham шипер ning стропила si. Bu 11 qalingi 2.9 3 ko'rsatadi. Buni 75 ming so'mdan. Yana 11. Yana Aha. 3. 75 ming so'mdan beramiz buni. Доставка si ichida buni. Bu nima material edi bu? Sosna material. Sosna materiali. Quri tayyor. Tayyor qurigan taxta. Quri tayyor taxtayni. Bu yerda Shunga- yana pol taxtalarimiz bor. Aha. Yana- Bular pol taxta. 14 qalingi 2.6 2.7 gözətədi. Bunu 2.6, 90 ming so'mdan ham sotganmiz, 95 dan ham sotganmiz. Buni 85 deymiz. Ustida kelishlari bor, ana доставка si ham bor. Bu ham shu 10 bilan bo'lsa bir yashik mixi bor. Challa desangiz bor, ko'p. Yana ajoyib ko'p ekan yana. Bu taxtamiz ham shundan hozirgina Ha, ko'rsatganimizdan yana. Hozir bu taxtadan bu yana. Yana bu strafilarimiz yana 75 ming so'mdan. Challa desangiz ham bor. Yine. 11 3lik. 75 dan beraman. Uzunasi 6 metr. Горбыль degan narsa umuman yo'q. Arkasini ham ko'rsatishimiz mumkin. Arka tarafini o'tib. Shu eldan ish ko'z arkasi ham shunday. Yine standart ekan o'zi. Ajoyib. Yine shponkani ko'rsatdik. Bizlar ikkalamiz ham boyna. Ha, Ikkalamiz. Besha qalin 2,5lik. Besha 2,5lik. 350 ming so'mdan. 350 ming so'mdan. Kelishamiz. Ustida. Bu pachkasi shunda, ha? Pachkasi 3 15 dona turadi ekan. Evidan boyna reykalamiz. Hı. Bu narsa ko'p arenda turibdi-da. Endi bir Ha. ozroq katta biz место yo'qligi uchun. Место Besha 2 2 qalini. Besha. 330 ming so'm. Shifra gipsokarton ham mo'lja ketadi bu yana. 5. Ustidan ham olib bering, ko'rsinlar. 5 chiqadi, qalini 2 2 chiqadi. Shifra gipsokarton biraz shifrdan boshqa mo'lja edi. Ha, 330 ming so'mdan beramiz. Kelishlari bor. Yine pachkasi. Yana keyin joy ustuna bosadigan lapshalarimiz bor yana. Joy ustuna bosadigan lapsha bu. Ha, joyni ustuna 1 bostiradi. 2 3 4 5 10 donadan baylanadi. Aha. Yana yuzini ko'rsataman desangiz. Ha. Ha, puli 350 ming so'm pachkasi. Bu pol taxtani o'rtadan bo'lib qo'yibmiz buni. Ha, o'rtadan bo'lingan, ha? Yipkasi emas. Evida Ha. yipkasi bor yana. 20 ming so'mdan donasi. Uzunasi Ha. 6 metr hammasi. 20 ming so'mdan. Ha. Yine ajoyib ekan. Nelerimiz bor? Joy ustuna bosmaqa. Ha, joyning ustuna bos. Liktamiz bor. 6 metr, 4 metr hammasidan bor. Razmeri 20 5, materiali sosna. Uzunasi 6 metr. Yana 20. Ebida yana 5. Joy bostirmaga bo'ladi. Joy ustini. Vaqtida 280, 300 ham sotganmiz. 260 ming so'mdan qo'yamiz. Yana ustida kelishlari bor. Bo'ldi, ana 260 ming so'mdan. Ustida Yana kelishlari ustida bor. yana Real kelishadigan. baholar turibdi, real. Realni endi Ha, buni o'rtacha oq baholar. materialisi bor buni. Pixtadan bu 240 ming so'mdan. 240 ming so'mdan o'zi. Bu чистый razmer. Ya'ni bozorda bo'lishi mumkin. Ha, 19ga 4,5 gaz bo'lishi mumkin. Bu 20 чистый 5 chiqadi. Ha, 20 ga 5 chiqadi shunda. Pulini necha so'mda o'dingiz hali? 260 deymiz. 260 deb turib. Kelishamiz, tamom. Kelishamiz. Bo'ldi. Kelishsangiz dumzo'r. Bu yerda yana 12 7 degan narsa bor. Bu qadimgi razmer bu. Yani hozir 11 6 emas bu. 12 7 deb aytiladi, 11 chiqadi. 11 11 yarim chiqadi. Qalini 7 chiqadi. 12 7lik. Yog'och ondan bu fragona ya shipering stoykasini oladilar buni. 190 ming so'm deb turibmiz. Kelishamiz. 80 85 beramiz. Ana bo'ldi, kelishadi. Sizning nomingizni aytib Молодец. ketsangiz ham qaytamiz, xudo xohlasa. Ava, men nomimni aytib kelsangiz, shunday Ikkisi bor. скидка si bor. Aytib kelsangizlar, xudo xohlasa, yarim chiroyli ham berib turaverasizlar. Beramiz, birodar, Nasiyaga ham berib nasiya turamiz beramiz. deydi. Shuning uchun подписаться bosib, like bosib, nasiya savdosi ham bor. Madaniyat Karimov kanalini ko'rib keldim desangizlar, arzonroq kelishtirib beradi. Xudo xohlasa. O'zi qo'shni tog'amiz eng arzonchi ekan bu. Men ham shu yerdan bultur materiallarni oldim. Bir materialni Shiper material, hamma materiallarni oldim. 14. 14lik qalini 2 3lik. Bu yo'nilgan tayyor taxta ebida bor. Undan sotib berdik. Yana taxtalarimiz ko'p. Yo'nilgan taxta. Ha, yo'nilgan tayyor. Tayyor. Usti tegi yo'nilgan Ha, 80 ming so'mdan beramiz. 80 ming so'mdan, ha? 6 metrligini. Доставка si mixi ichida. Ha, 10 milliondan o'tsa, доставка si ham bor ekan. Mix ham ichida ekan. 14 ta 2 7lik taxtadan chiqqani bor. Hozir metr tashlanganda 13,5 chiqadi. Bu ham yo'nilgan. Qalini 2,6 ko'rsatadi. Materiali sosna. Bu ham shu ustdan tiyam yo'nilgan, ikki ham bosh ham yo'nilgan. Buni 95 ming so'm, 100 ming so'm sotganmiz vaqtida. Hozir bozorda savdo pasaydi, arzonlatib qo'yishadi. 85 ming so'mdan qo'yamiz uni. Buni hozir to'g'risi 90 mingdan sotdik eng oxirgi vaqtda. Endi hozir bitta o'zimiz ko'proq sotish kerak hozir. 85 dan qo'ydik bu. Доставка si mixi ichida 10 milliondan usti oldi. Xudo xohlasa. Yana ajoyib hamma Hamma narsa, bitta konkret narsa. Keyin ibida 70 ming so'mdan стропил qo'yamiz yana. 70 ming so'mdan стропил. Bundan lekin cheklangan, bundan bir 1000 dona bor hozir. 70 ming so'mdan qo'yamiz. Ina размер i. 11 chiqadi. 11. Qalini ina ko'rsating 3 3 chiqadi. 3 3. Почти 4 metrlik pul oldi bu. 4 70 metrlik. ming so'mdan qo'ydik. Mana shu шифер materialda доставка si mixi ichida. Shundan arzonroq eng nesi ekan, o'ng'ayli ekan. Olib qolasizlar, bundan 1000 dona bor ekan. Aa, undan ko'p emas, biz 1000 donadan qoldi. Ha. Necha o'rin deb so'rasangiz endi gumonlanishlari mumkin. Подписчик laringiz. Ishining ozgina ishining кайз i bor. Bu шифер ga ketaveradi bu. Hammasida emas, bir 70-60 foizini ishining ozgina кайз i bor, qolgani законный. Misol bunda ko'rib turibsiz, ishida bor. Bunda ina umuman yo'q bunda. Keyin buni ko'rsataman ina. Bunda yo'q. Ozgina bunda borda, Yo'q, hammasida hisobi. emas. Sifati zo'r, materiali sosna. Materiallar zo'r. Ko'rsataman.